ba'zi bir qabilalarda eng chiroyli erkaklar bu semiz erkaklar hisoblanar ekan. Ya'ni ularni qorni qancha katta bo'ladigan bo'lsa, ular shunchalik ardoqli hisoblanar ekan. Plastik jarrohlarni psixojarrohlar deyiladi. Ya'ni insonlarda o'ziga bo'lgan ishonchini oshirish va atrofdagi muhitga moslashib berishdan iborat bo'ladi. Plastik xirurgiya bu psixohirurgiya. Nima uchun bunday? Ushbu videoni ko'rsanglar, sizlar bunga albatta javob topasizlar. Mana, qo'limdagi ruchkalarga e'tibor bering. 5 ta ruchka, bulardan qaysi biri farqli? Albatta, sizning javobingiz bu o'rtasidagi, ya'ni qizil ruchka. Endi, nima uchun bu so'rovnomani o'tkazdim? Ya'ni, ijtimoiy muhitda bir xil toifadagi insonlar o'zini standart deb hisoblaydi. Ulardan ajralib turadigan insonlar esa bular o'zlaridan nostandartlar, ya'ni boshqacha tipda. Bunga misol qilib aytmoqchiman, agarda sizning oilangizda hammani qovoqli insonlar bo'ladigan bo'lsa, sizning qovog'ingiz bu koreyski tipda, ya'ni koreys qovog'i deydi xalq tilida, shunday holat bo'ladigan bo'lsa, sizni yoshligingizda turli xil nomlar bilan chaqirishi mumkin. Ya'ni piska, koreys qovoq, shunday nomlar ko'p uchraydi. Yana bir misol, quloqlarga e'tibor beradigan bo'lsak, quloqlarimiz, ya'ni quloqlar shalpang quloq bo'lib, katta holatda ko'rinib turadigan bo'lsa, o'sha insonda, o'sha bolani laqabi bu quloqcha, shalpang quloq, shunday holatda bo'ladi. Ya'ni nima uchun ularda laqabi bunday? Chunki ular ijtimoiy muhitdagi boshqa odamlardan farqli. Bizaga keladigan bemorlar ham xuddi shunday. Ya'ni ozg'in va semiz odamlarni ham misol qilishimiz ham mumkin. Ya'ni ozg'in insonlar bir muhitda ko'p bo'ladigan bo'lsa, ular uchun semiz odamlar nostandart. Ba'zi bir qabilalarda eng chiroyli erkaklar bu semiz erkaklar hisoblanar ekan. Ya'ni ularni qorni qancha katta bo'ladigan bo'lsa, ular shunchalik ardoqli hisoblanar ekan. Albatta, bu siz uchun kulgili hisoblanishi mumkin. Lekin ozg'in insonlar ular uchun nostandart, ya'ni san bo'lish nimaga yaramaysan degan ma'noda. Endi bu mavzuni nima uchun ko'tarib chiqdik? Bu mavzuni ko'tarib chiqishimizdan sabab bizani operatsiya qilgan paytimizda juda chiroyli negativ so'zlar erkak kishi qildiradimi, ayol kishi qildiradimi, juda ham chiroyli negativchilardan suhbatga gaplar, kommentariyalar kelib qoladi. O'qib, u kommentariyni na yig'lashni, na kulishni bilmaymanda to'g'risi. Shuning uchun bu mavzuni qilib chiqdik. Endi biza operatsiya qiladigan bo'lsak, bu operatsiyamiz orqali o'sha insonlarda samooценкаsi oshishi, samooценкаsi, ya'ni o'ziga bo'lgan ishonchini ko'tarilishiga sabab bo'lishimiz mumkin va atrofdagilarga o'sha, ya'ni ularni ezib keladigan laqabni yo'qotish, masalan, shalpang quloq, quloqcha yoki piska, do'mboq, shunday holatlarda bo'lishi mumkin. Yana bir ijtimoiy rolikni ko'rganman, ya'ni bir qora tanli bolacha birinchi marta oq tanli insonni ko'rgan paytda shokka tushib, qo'rqib qochib ketadi. Xuddi shunday. Uni ijtimoiy muhiti deyarli o'sha qora tanli aholidan iborat. U etadi, o'ylaydi, faqatgina inson shu qora rangda bo'lish kerak. Bo'ldi. Keyin yana bitta qora tanli bola bilan, qora tanli odam, yosh oq tanli yosh kichkina bola bilan so'rashganda, u qo'lini qoqib qo'yibdi. Bunga sabab u qo'lida bir nima bor, ya'ni qora narsa tegdi deb o'ylayapti. Shuning uchun bizni plastik jarrohlarni psixojarrohlar deyiladi, ya'ni insonlarda o'ziga bo'lgan ishonchini oshirish va atrofdagi muhitga moslashib berishdan iborat bo'ladi. Siz qanday fikrdasiz? Kommentariyalarda yozib qoldiring.